Jang san'ati muxlisi bo'ladimi yoki yo'qmi? Bruce Lee kim ekanini hamma yaxshi biladi. Ayniqsa uning bir dyumli zarbasini takrorlanmas zarba sifatida eslashadi. Ammo bu zarbani qanday amalga oshirgani hali hamon sirligicha qolmoqda. Chunki bu zarbani Bruce'dan boshqa hech kim amalga oshira olmagan. Bugun esa sizlarga ushbu zarba sirlarini ochamiz. Videoni oxirigacha ko'ring va zarba sirini bilib oling. Demak, biz boshladik. Avval bunga mushaklaringizni tayyorlang. Mushaklar qancha ko'p bo'shashsa, shuncha ko'p energiya bo'ladi. Mushaklarning taranglashishi yoki raqibga zarba berishda qo'pol kuch ishlatishga urinish faqat salbiy ta'sirga olib kelishi mumkin. Bu zarbani bergunga qadar Bruce'ning tanasi ushbu zarbaga ko'nikkan. Bunga kamida 5-10 daqiqalik mulohaza yuritish orqali erishish mumkin. Qanday qilib 2.5 sm uzoqlikdan shunday kuchli zarba berish mumkin? Endi quloq solamiz. Ba'zilar zarba faqat qo'lning ishi deb o'ylashadi. Ammo bunday emas. Zarba butun tananing murakkab ishidir. Bruce zarba berayotgandagi harakatlar ketma-ketligini aytib o'taman. Tik turib oling. Bir oyog'ingizni oldinga olib borib, tizzalaringizni ozgina egib olasiz. Tirsak bo'g'imga ozgina egilib, pastga urmoqchi bo'lgan qo'lingizni tushiring va o'zingizni bo'sh qo'ying. Endi zarba bermoqchi bo'lgan qo'lingizni 2.5 sm masofaga qo'ying. Barmoqlarni bo'shatib, ularni kaftga perpendikular ravishda egib oling. Ikkala oyog'ingizni tekislang. Ularni biroz egib oling. Zarba beradigan qo'lning mushaklari va yelkani silkiting. Endi qo'lingizni to'g'rilab, uni zarba berishga to'g'rilang. Endi zarbani yo'llang. Zarba kuchini oshirish uchun zarba berib, darhol uni orqaga qaytaring. Lekin bu hammasi emas. Faqat bular bilan zarbaga erishib bo'lmaydi. Voqea 1960-yillarda San-Fransiskoda boshlandi. Mahalladagi barcha odamlar jang san'ati ustalari bilan to'lib toshgan. Ammo ularning aksariyati g'arbdan kelgan qadimgi ustozlar begona xalqqa o'zlarining jang san'atini o'rgatmaslik haqida tortishuvlar bo'lardi. Ularning orasida Von Jackman ismli Bruce qator yoshlarda bo'lgan inson bo'lgan va ular o'zaro jang qilishgan. Jang shunisi bilan ahamiyatli ediki, jang san'ati va zamonaviy jang san'ati orasida jang bo'layotgandi. Bu jangni faqat 7 kishi ko'rgan xolos. Shunday bo'lsa ham, kelajakda Bruce'ning falsafasini o'zgartirib yuborgan janglardan biri bo'lgan. Jangda u g'alaba qozongan. MMA'ni bosh tashkilotchilaridan biri deb Bruce'ni aytsak bo'ladi. Bruce Lee qanchalik yaxshi jangchi edi? Bu savolga aniq javob berish qiyin. Sababi, Bruce'dan qolgan, ya'ni uni ko'cha janglaridan qolgan video yozuvlar juda kam. Afsuski, karyerasining eng yuqori cho'qqisiga chiqqan pallada jangovar sport turlari juda kam edi. Ammo yozuvlar kam bo'lishiga qaramay, uni birinchi raqamli jangchi sifatida eslashadi. Chunki uni tanqid qilib jangga taklif qilganlarni o'zining ajoyib zarbalari bilan lol qoldira olardi. Uning eng taniqli zarbasi esa bir dyumli zarba hisoblanadi. Joe Louis Oldham bergan intervyusida u tanasini ancha shafqatsiz zarbalarga tayyorlay olgan. Ammo Bruce'ning bir dyumli zarbasi uning tanasiga jarohat yetkazardi. Hatto maxsus himoyani kiyimini kiygan taqdirda ham u jarohatdan qutulib qola olmasdi. Zamonaviy musobaqalar, aralash jang san'atlari rasmiy sportga aylanishdan ancha ilgari jangning asosiy maqsadi raqibga maksimal darajada zarar yetkazish edi. Bruce'ning zarbasi esa raqibga kuchli jarohat yetkaza olardi. Unda hamma narsa maksimal darajada bo'lgan. Bruce'ning mashg'ulot sirlari. Bruce Lee'ning ko'plab izdoshlari uning urush texnikasini qabul qilishni istashadi va iloji boricha mashhur jangchining mashg'ulot qoidalariga amal qilishga intilishadi. Bruce Lee'ning ayoli Linda Lee'ning aytishicha, Bruce'ni faqat zaldan topish mumkin bo'lgan. Uning bo'sh vaqti bo'lmagan. Bo'sh vaqt bo'ldi degancha mashg'ulot zalida bo'lgan. U nafaqat jismoniy, balki ruhiy mashg'ulotlar uchun ham kuniga 1-2 soat vaqt ajratgan. Uning fikricha, mashg'ulotni boshlamoqchi bo'lgan har bir inson avval mayda mashqlardan boshlab, borgan sari yukni og'irlashtirib borishi kerak. Birdaniga og'ir mashqdan boshlansa, bu kuchli stressga olib keladi va siz mashqdan tez zerikasiz. Bruce'ning mashg'ulotlaridagi asosiy sirlardan biri bu mehnatsevarligi va intilishidir. Siz ham u kabi mehnat qilib, o'z ustingizda ishlasangiz, albatta uning darajasiga yetasiz va o'sha bir dyumli zarbasini ham yo'llab tarixda qolish imkoniyati sizda bor. Endi tasavvur qiling, siz Bruce Lee bilan janjallashib qolsangiz, nima qilgan bo'lardingiz? Kommentariyada javobini kutib qolaman. Qaytgancha, obuna bo'lganingiz va like bosganingiz uchun katta rahmat. Hozircha esa, xayr.